her yılı. 3'te 4'te şunaqa tarmoqli marketing nimasi qular ekan. Yaxshi aytdingiz Bobur aka. O'zi mana hozir tarmoqli marketinglarni misol keltiryapmiz. O'sha biz shu paytgacha guvoh bo'lgan mana shu tarmoqli marketingning kelajagi nima bilan tugadi o'zi? An'anaviy biznesda ham shunaqa holatlar juda ham ular noto'g'ri biznes olib boradi. Qamalganlar bor, odamlar aldaganlar bor. Tarmoqli marketingda ham shunaqa bor. Shuning uchun odamlarga nima qilish kerak? Mana qanday yo'q, bu yomon, bu yaxshi deb bo'lmaydi. Odamlarga o'rgatishimiz kerak, odamlarga ko'rsatishimiz kerak, ularni anglashni biz o'rgatishimiz kerak. Anglaydigan bo'lish kerak, ajrata oladigan bo'lish kerak. Keling bir misol qilaylik, mana ko'pchilik ijtimoiy tarmoqqa kiradi, to'g'rimi? Mana shu xabar deylik qanchasidir insonlarga borgan va ular mana shu holatda nima qilishlari kerak va nima haqida o'ylashlari kerak. Demak, mening uyim loyihasida atigi 5 dollar yoki 65 ming so'm evaziga ro'yxatdan o'tib, o'z shaxsiy biznesingizni boshlang. O'ylab o'tirmang, ish boshlashingiz bilanoq natijaga chiqqan va katta daromadlarni olishgan kuchli ustozlar bilan birga hech qanday qiyinchiliksiz ishlaysiz. Birinchi uydan 5 dollar, 3-uchinchi uydan 20 dollar, 5-uchinchi uydan 155 dollar, 7-uchinchi uydan 1005 dollar, 9-uchinchi uydan 6280 dollar, 10-uchinchi uydan 12460 dollar, 11-uchinchi uydan 24920 dollar, 12-uchinchi uydan 154020 dollar. Marketing bo'yicha belgilangan uylardan ko'rsatilgan daromadni o'sha zahoti olasiz. Ko'ryapsizmi mana? 12-uchinchi uyga yetib boring. Bu 12-uchinchi bularni aytgan 12-uchinchi uyga yetib borish uchun siz orqangizdan qancha odamlarni ergashtirishingiz to'g'ri keladi-da. Oddiy misol keltiraman. Mana hozir ta'kidlagandek, Rossiyada yaqindagina mana bultur juda kam xuddi siz aytganingizdek juda katta bir miqyosga chiqqan kompaniyalardan 5 tasi misolni keltiraman. Bemalol internetda ko'rishingiz mumkin. Cashberry, Startcom, Futurely Technology, Coral Club va Capex 24 degan 5 ta kompaniyani haqida internet tarmoqlariga kirib, qanchalik YouTube'da hozirgacha turibdi, ularni o'sha katta ofislarda o'tirib, qabul qilib, o'zlarini reklama qilganlari haligacha YouTube'da turibdi. Bemalol ko'rishsin va nima oqibati, nima bilan tugaganini ko'rishlari mumkin. Marhamat, ko'rishlari mumkin. Mana shuni yolg'onligi nimada? Roshim aka, hozir men o'qib chiqqan xabarnoma. Yolg'onligi birinchidan biznes qurganda, mamlakatda 65 ming so'm sen biznes ochasan degan noto'g'ri, nimaga? Biznes ochish uchun birinchi navbatda bu odam biznes nimaligini tushunish kerak. Biznes nima o'zi? Odamlarga yaxshilik qilish. Bu birinchi. Ikkinchidan bu odam sal bo'lsa o'rganish kerak. Qanaqa biznes tizimlar bor? Qanaqa reklama qilinadi? Qanday sotiladi? Qanaqa koeffitsiyentlarni o'lchash kerak? Nimaga e'tibor berish kerak? Odamlar qanday jalb qilish kerak? Qanday sotish kerak? Mana shularni foyda, zarar, buni hammasini bilish kerak odam. Albatta. 65 ming hech narsa bilmasdan 65 ming so'm yoki 200 dollar pul tikib biznes ochib bo'lmaydi. Ijtimoiy tarmoqda yuritadigan kanallarda e'lon qilishadi. O'sha qaysidir insonlar chiqishadi, "Men 7-uchinchi uydaman, men 8-uchinchi uydaman, men haqiqatdan mana necha yuz ming, necha ming dollar egasi bo'ldim" deb aytishadi ular. Bu echkilar, echkilar, qo'ylar echkini orqasida xushxonaga boradi, echkilar chiqib ketadi, qo'ylar hammasi so'yiladi. Bu echkilar. Bitta misol keltiraman. Aritmetik va geometrik progressiya degan bir tamoyil mavjud. Aritmetik progressiya 1, 2, 3, 4, 5 bo'lsa, geometrik progressiya 2 ga ko'paytirilish. 1, 2, 4, 8, 16, 32 va hokazo. Endi bir tarixda bo'lgan voqeani aytib beraman. Hindistonning bir rojasi bir olim bilan o'tirishadi shaxmat doskasiga va shunaqa kelishishadi. Xo'p, men boyman, rojani puli ko'p, tillosi ko'p. Agar men yutqizsam, senga biror narsa bera olaman. Agar sen yutqizib qolsang, nima berasan deganda, olimga shunaqa savol berganda aytganki, menga degan tillasi kerak emas, tillangiz kerak emas. Shunaqa kelishamiz. Bitta do'st o'sha shaxmat doskasiga birinchisiga bir dona bug'doy donasini, ikkinchisiga ikki dona, keyingisiga 4 dona, 8 dona va shunaqa hokazo qo'yamiz va shuni hammasini yutqizgan odam beradi degan. Roja o'ylaganki, endi bir qop bo'lar, bir 10 qop bo'lar, men uchun hech narsa emas deb o'yinni boshlaydi va oqibatda yutqizib qo'yadi. Oqibatda yutqizishganda shuni sanashni boshlashganda shu narsa ma'lum bo'ladiki, shu shaxmat doskalaridagi to'ldiriladigan darajadagi bug'doyi agar yig'iladigan bo'lsa, yer kurrasini 1 metr qoplamadigi bug'doy shunaqa darajada ko'p ekan. Bu degani geometrik progressiyani men oddiy tushuntirib beryapman. Ularni asoslayotgan narsasi geometrik progressiya darajasini pul topishni asoslashyapti. Lekin odamlar
dünyada bor yo'qi 7 milyard xalq bor. Undan qanchasini ayollar yoki bolalar yoki qariyalar qancha imkoniyati bor shu pulni to'lashga va qaysi biri sizni o'sha marketingingizga jalb qilish imkoniyatingiz bor. Shuni hisoblaydigan bo'lsangiz 1 milliard emas 100 million ham chiqmaydi. Lekin 100 millionni qamrab olgandan keyin bitta kompaniya ikkinchi kompaniyaga ishlaydimi yo'qmi? Yoki 10 ta kompaniya bilan barobar ishlash imkoniyati bormi? Ishlab bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Shuning uchun meni eng asosiy nimam bu isbotim dunyoda bu marketingga har bir ishlayotgan odamni millioner qiladigan darajada insonlarni o'zi yo'q. Mana bu men eng isbotim. Matematiklar bo'lsa meni juda yaxshi tushunishdi. Oddiy odamlar ham shu haqda ozgina o'qib ko'rib ma'lumot olishsa, o'zlarining savollariga juda yaxshi javob olishardi. Mening fikrim qanaqa? Tarmoqli marketing agar bor shu talablarga javob beradigan bo'lsa, albatta borish kerak, o'qish kerak, bilim olish kerak. Mana shu sizni lider qilaman. Sen ertaga sistemli biznesmen bo'lasan. Diye bada beradigan bo'lsa shunaqa kompaniyani tanlash kerak. Tarmoqli marketingda shaxsiy o'sishi siz nazarda tutyapsiz. Ya'ni o'sha biznesni tamoyillarini o'rganish masalasida bo'ladigan bo'lsa va shu boyiga ta'kidlaganimdek, uni tarixi toza bo'lsa va o'ziga yarasha bir obro'ga ega bo'lgan kompaniya bilan ishlash bo'lsa, shunda ham asosiy o'zining ishi, davlat ishi bo'ladimi yoki o'zining shaxsiy biznesi bo'ladimi, o'shani davom ettirgan holatda parallel ravishda qilsa bo'ladi. Lekin bu tarmoqli marketingga kirib turib, bu tushudini sarflab, uydagi mashinasini sotib, shu nimaga sarflab, hamma vaqtini sarflab, ertaga millioner bo'laman deyib ishonish menimcha noto'g'ri. Shuning uchun xuddi shu nuqtai nazardan boshida ta'kidlaganimdek, to'qini to'qqa puchini puchga ajratsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Uchun bilim kerak, odamlar tanlash kerak, odamlar o'zi bilish kerak. Diniy ulamolarni ham ushbu holatga, munosabatlariga guvoh bo'lganmiz-da. Ya'ni ular o'sha eng sodda jihatini tushuntirib berishgan, u ham bo'lishi shundaki, deylik, men a'zo bo'lib kirdim, o'sha to'lovini to'ladim, a'zo bo'lib kirdim va o'zimni orqamdan guruh shakllantirdim. Nechtadir insonlardan iborat bo'lgan guruh ham va ularni ham orqasidan kimdir keldi, lekin ularni orqasidan kelgan insonlarni men olib kelmadim. Aytmoqchi bo'lganim, mening mehnatim yo'q, lekin o'sha men olib kelgan insonlarni orqasidan kelgan insonlar to'lagan puldan menga ham qaysir ma'noda foiz keladi, to'g'rimi? O'sha sistema bo'yicha va bu mana shu narsa harom. Mana menga juda ham ko'p murojaat qilishadi. Aka, mana bu kompaniya qanaqa? Mana bu kompaniya men endi fatvo beramayman. Rahmatli shayximiz bitta javob berganlar. Nojoiz degan, bo'ldi, qilmaganlar degan. Ommaviy axborot vositalaridagi ma'lumotlarni xalqimiz juda ham yaxshi, jiddiy qabul qilishadi. Demak, ko'rsatildimi? Demak, bu to'g'ri, demak, bu qonuniy, demak, bu foydali degan fikrga borishadi. Shuning uchun bu narsaga juda ehtiyot bo'lish kerak. Men ataylab nomini aytmayapman, lekin menimcha ko'rib turganlar juda ham yaxshi bilishyapti qaysi kompaniya haqida gap ketayotganini. Endi buni ochiqdan ochiq ko'rsatib targ'ibot qilgandan keyin ular uchun juda yaxshi bir asos bo'ladi. Bu yerda reklamadan ham burun o'zini a'zolarini, o'zini o'sha ishchilarini ishlashdan bir sovumasligiga asos bo'lyapti. Motivatsiya beryapti. Vaholanki bu yerda agar tibbiyot sohasidan, agar soliq sohasidan chuqurlashadigan bo'lsangiz, juda katta muammolar bor. Milliardlab to'lanmagan soliqlar haqida gap ketyapti. Milliardlab 60 ta avtomobilni o'sha nimalarga berdik deyilyapti. 60 ta avtomobilni agar summasini hisoblaydigan bo'lsak va uni solig'ini agar oddigini endesini hisoblaydigan bo'lsak, juda katta mablag' chiqyapti. Lekin mana jurnalist qizlarimiz borib shu narsani o'rganishgan jarayonida arzimagan pul to'langan bo'lib chiqyapti. Mana eng asosiy tamoyil bu noqonuniy harakatlari. Bundan tashqari tibbiyot nuqtai nazaridan boyiga ta'kidlaganim, bundan boshqa bir asoslar bor. Qanaqadir balandparvoz nanotexnologiya, O'zbekistonda bunaqa texnologiyalar yo'q degan gaplarni ro'kach qilib turib, shu nimadan vaziyatdan chiroyli chiqib ketishyapti. Vaholanki, marhamat, biokimiklarni taklif qilaylik, vrachlarni taklif qilaylik, bular aytganlaridagi diniy ulamolarni taklif qilaylikda katta munozara qilib, ochig'ini ochiq qilaylik. Agar mard bo'lishsa, agar haq bo'lishsa, haqiqatda xalqqa foydali narsani mahsulot qilishayotgan bo'lsa, soliqlarni to'lab byudjetga foyda keltirishayotgan bo'lsa, kelishsin va asoslar berishsin. 3-4 nafar aynan mana shu tarmoqli marketingda faoliyat yuritaman, mana shu marketing a'zosiman, hamkoriman deb o'zini tanishtirgan insonlar bilan gaplashdim. Ularni ko'rsatuvga ham taklif qilib ko'rdim. Afsuski, ular o'sha kelishni xohlamadi. Endi o'sha biz bilgan va biz bilmagan jihatlar bunga sabab.